U yigit bir boy insonni qo'yini boqar ekan, kasb shu. Kelishilgan 5 dirham. 5 dirham evaziga qo'yini boqib berar ekan. Bir qancha muddat boqibdi. Qo'ylari soni ko'payibdi. Kunlar kelib haligi qo'y egasi boy aytibdiki, tezda qo'ylarimni sot, pulni jamla. Men shaharga tushishim kerak, boshqa bir ish qilaman. Haligi podachi qo'ylarni sotib, yaxshi pulga sotib, egasiga topshiribdi. Mana shuncha qo'ydi, shunchaga sotdim, mana puli desa, haligi boy inson haligi to'plangan puldan bir bo'lagini mana bu senga, rahmat, baraka top, taqvoli yigit ekansan, halol kasbli inson ekansan, sani deb qo'ylarimga baraka kirib ketdi, yaxshi bir foyda qildim, bu mendan senga evaz, man endi sen bilan ko'rishmayman deb bersa, haligi yigit aytibdiki, uzr, man sizni pulingizni ola olmayman debdi. Nega ola olmaysan desa, chunki siz bilan biz 5 dirhamga kelishganmiz. 5 dirhamni berdingiz haqqimni. Bundan ortig'i menga halol emas endi. Shunda birdam haligi boy inson qotib qopti-da, qo'lini ochib duo qilib, "Ya Rob, buni topgan 5 dirhamiga barakot ber. Halol kasb deb mana bergan narsamni olmadi" deb duo qilib ketibdi. Endi yigit yana yashash kerak, yana kasb qilish kerak. Boshqa bir ovulga, qishloqqa boribdi. Qarasa, bir bashang kiyingan, chiroyli, qimmat kiyim kiygan insonni, tijoratchini atrofida ko'p odamlar yig'ilib turgan ekan. Hali yigit boribdi-da, odamlardan so'rabdi, kim bu odam desa, bu halol tijoratchi. Insonlar bilan sherikchilikka ish qiladi. Insonlardan pul oladi, borib tijorat qilib insonlarga aytgan narsasini olib kelib beradi. Hamma ishonadi. Shunaqa bir solih inson deb tavsiflashibdi. Hali yigit bir pas o'ylab turib, hamma ketgandan keyin boyi oldiga borib, aytibdiki tijoratchiga, mani 5 dirham pulim bor. Arzimagan pul endi 5 dirham. Shu 5 dirhamimni iltimos, sheriklik deb qabul qiling deb, mana shu pulimni evaziga tijorat qiling, foydasiga menga bir manfaatli narsa olib kelib bering. Endi u odam 5 dirham u uchun hech narsa emas. Lekin qarasa